Voy, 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 nima qilyapti bu keliningiz, oyi? Jan, 14 yanvarga sizga подарка. Voy, nimaga aynan bunaqa mashina sovg'a qilyapsan? Mashina emas, ishindagi подарка. Keling, keling, turing, mana yerga, turing, mana yerga. Qoraqalpoq kelinim kuchli chiqdimi? Ichida nima ekan? Pul bo'lsa-ya. Qanaqa pul bo'ladi? Keling, keling. Ha? Qani qarayman. Yo'q, mana yerga. Qaramang, qaramang. Ha. Давай, ag'a, boslang. Ichimda bitta qitmircha odam borda, o'sha bir g'alati narsalarni aytyapti-da. Ish qilib bir mashina BMWni kaliti bo'lsin-da. Voy, pulmi? Bayramingiz bilan qutlayman. O'n to'rtinchi yanvarda bittasi bilan emas, bir umrligi bilan tabriklab qo'ydingiz. Onajonim, Naskini brendi bo'ladi-da, sizlar brendga qaramang. O'zimizni milliy brend bu TMT, hamma biladi buni. Mana yozib qo'ygan. Naskimi? Rosa xursandman. Nimaga xursandsiz? Ona naski berganiga kulyapsizmi? Senga 14 yanvarga naski berdimi? Sen ham 8 marta naskidan zo'rini bermaysan. Mana, qara, kuzatuvimdasan. Bu qanaqa tabriklash endi? Qoraqalpoqcha qutlov. Jan, sonda nima 8 martqa ne iPhone olib bermayjoqsan ba? Nimani eksang, shuni o'rasan. Naski men. Ishlamayapti bu. Jan, taksi ko'zim boshlandi. Voy, voy, voy. O sen qorningdan bo'lib yana aldamayapsanmi? Ha? Bunisi rostdan, siz aka bo'lasiz. Aka? Men ota bo'laman, qanaqa aka? Bizga shunday deyiladi, aka bo'lasiz. Men aka bo'laman. Voy, ota bo'laman. Oh, joningdan. Ayt, nima qilging kelyapti? Ozodbek Nazarbekov devorni oqlab bersinmi? Yulduz Usmonova mat sutiga bersinlarmi? Nima qilsin? Ayt. Aytaveringmi? Ha. Mamamga urishgim kelyapti. Oying bilanmi? Men telefon qilib urish. Yo'q, sening mamangga urishgim kelyapti. Voy. Kallang bilan urishib qolganmisan? Men emas, Jan. Balam siqalyapti-da, murni pishiq bo'lib qolsa ne g'aman? Yo'q. Onajonim, endi navarangizni burnini puchuq bo'lib tug'ilishini xohlamaysiz-ku. Boshla. Bugun yemasam ovqat aspayman, kirlarni yuvmayman, uylarni tozalamayman. И одан keyin bizlar Abbaz ag'amga отдельно chiqib ketamiz. Qayerda yashaysizlar? Xonsaroyda Muhabbat shahriga ko'chamiz. Ye? Yo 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 yo. Mana shunchaki telefonda reklama chiqib qoldi. Xonsaroy Ramazon tuhfasi uchun hamma loyihalariga boshlang'ich to'lov 25% skidka berayotgan ekan. Nima sanga Telegramdan? Ya men qayerda yashayman? Men bu yerda bir o'zim so'qqa bosh bo'lib qolib ketamanmi? Sizni yana boyga beramiz. Yo yo, unaqa boy kambag'al, unaqa ajratma odam. Kuyovga beramiz deyapman, kuyovga. Ey, qanaqa kuyovga berasan onammi? Sen esing yeganmisan? Sen o'chir doshingni. O'ynani farosatli kelinimdan. Ne deysan? Ova, ova, ova. Ey, ona.